burun yakınlaşıyor da, saçılış amplitudası f minus m taksın 2 pi h kvadrat y derecesi minus i q r u r dv formülası orkala anıklanadı. Eğer maydon merkezi maydon bulsa, o halde bu formula quyidagicha soddalashadi. Minus 2m taksim q h kvadrat h bar kvadrat u r r sinus q r ko'paytirilgan dv. Yok. Ko'paytirilgan dr. Bizning potensialimiz alfa delta r minus r ekanligidan foydalansak f teng bo'larkan minus 2m qh bar kvadrat alfa delta r minus r r sinus qr dr r bo'yicha integral deydigan bo'lsak delta funksiyasi xossasiga ko'ra 2m qh kvadrat alfa r sinus qr va bunu sal boshqacharoq ko'rinishda yozadigan bo'lsak 2m alfa r kvadrat taqsim h kvadrat sinus qr taqsim qr. Diferensial kesim biz bilamiz ki bu f kvadrat d omega. Bu yerda d omegamiz sinus teta d teta d fi. O'rniga qo'yadigan bo'lsak f kvadrat d kosinus teta minus 2 pi fi bo'yicha integralladik va kosinus diferensiali ichiga kiritganimiz uchun minus chiqdi. Q f q ni funksiyasi bo'lganligi sababli biz boya hisoblab topganimizda tetani ham q orqali yozib olishimiz kerak. Buning uchun q teng 2 q sinus teta taqsim 2 ifodasidan foydalanamiz. Kvadratga ko'tarib yuboradigan bo'lsak va sinus kvadrat teta taqsim 2 ni topadigan bo'lsak bu teng bo'lar ekan q kvadrat taqsim 4 k kvadrat. Bundan kosinus tetamiz teng bo'lar ekan 1 minus 2 sinus kvadrat teta taqsim 2, ya'ni 1 minus q kvadrat taqsim 2 k kvadrat. Diferensiallasak d kosinus teta teng bo'lar ekan minusdan q d q taqsim k kvadrat. İfadelerden faydalanan halde efektif kesimini, diferensiyel efektif kesimini kaytadan yazadigan bo'lsak minus 2 pi ko'paytirilgan f kvadrat ve d kosinus teta o'rniga biz ifodani qo'ysak plusdan q d q taqsim k kvadratni beradi va k kvadratni o'rniga 2m y taqsim h bar kvadrat qo'yadigan bo'lsak
Demek 2pi 2my taksım h bar kvadrat f kvadrat q dq. Ve bundan 2 lak skarf ketib pi taksım my ifodasi qolarkan. Biz fin o'rniga ham o'sha f o'rniga, ya'ni amplituda o'rniga topilgan ifodamizni qo'yadigan bo'lsak, demak, sigmamiz teng bo'lar ekan pi h kvadrat taqsim 2 my yoki my ikkilar qisqarib ketganligi sababli integral ostida f o'rniga qo'yadigan bo'lsak f kvadratimiz 4 m kvadrat alfa kvadrat taqsim q kvadrat h ni 4-inchisi r kvadrat sinus kvadrat QR ve köpaytirilgan QDQ. Integrallanadigan bo'lsak, soddalashtiradigan bo'lsak, konstantalari chiqarib, demak teng bo'lar ekan 4 pi m alfa kvadrat r kvadrat taqsim h kvadrat y va ichkarida sinus kvadrat q r taqsim q dq. Chegarasi 0 dan albatta 2 k gacha. Yoki k o'rniga ham biz 2my taqsim ildizosti 2my taqsim h bar kvadratni qo'yishimiz mumkin. Biz kichik energiyalar, ya'ni to'lqin energiyasi juda ham kichik bo'lgan holni ko'ramiz. Bu hol QR 1 dan juda ham kichik bo'lgan holga to'g'ri keladi. Umuman olganda hosil bo'lgan integralni elementar funksiyalar orqali yozib bo'lmaydi. Chunki juda murakkab integral kelgan. Shuning uchun biz kichik energiyali hol uchun va katta energiyali hol uchun integralni hisoblaymiz. Birinchi holda QR'imiz birdan juda ham kichkina bo'lsin. Bu aytganimizdek, QE kichik energiyalarga to'g'ri keladi. Bu holatda integral sinus kvadrat QR taqsim Q dQ'yimizni biz ikkala tarafini mahraj va suratini erga ko'paytirib yuborishimiz mumkin. U holda integralimiz RQ orqali o'zgaruvchimiz RQ bo'lib qoldi. Ya'ni RQ bu yerda juda ham birdan juda ham kichkina. Shuning uchun ajoyib limitlarga olib kelish uchun sinus kvadrat QR pastini ham QR ni kvadrati ko'rinishida yozib olamiz. Va ko'paytirilgan QR deb qo'yamiz. D QR integral olinadigan bo'lsa, mana u ifodamiz o'rniga biz bir qo'yib ketishimiz mumkin. Chunki QR'imiz birdan juda ham kichik bo'lgan holatda bu ifodamiz birga teng. Demak, Q kvadrat R kvadrat taqsim 2 ifodasini olar ekanmiz. Chegara Q'yimiz o'zgarar ekan 0 dan 2 K gacha. Q'yimiz o'shandan shungacha o'zgaradi.
Demek bu 4K kvadrat R kvadrat taksım 2 yatın yani 2K kvadrat R kvadrat. K nurniga biz 2MY taksım H kvadrat koyadigan bo'lsak biz 4MY R kvadrat taksım H kvadrat ifodasini olamiz. Demek effektiv kesim teng bo'larkan 4 pm alfa kvadrat r kvadrat taqsim h kvadrat y ko'paytirilgan integralimiz 4 m y r kvadrat taqsim h kvadrat bundan 16 pi m kvadrat y alfa kvadrat r'ni to'rinchisi y la qisqarib ketar ekan. Pastda ham y bo'lganligi sababli taqsim h ni to'rinchisi ifodasini olar ekanmiz. Ikkinchi holimiz bu yuqori energiyali yani to'lqinimiz juda ham katta energiyaga ega bo'lsin. Bu hol QR'imiz birdan juda ham katta bo'lgan holatga to'g'ri keladi. Integral hisoblaydigan bo'lsak, sinus kvadrat QR taqsim Q Q 0 dan 2K gacha. Bunda biz yana surat va maxrajini R'ga ko'paytirib yuboramiz. Endi QR'imiz cheksizlikka intilganda, ya'ni birdan juda ham katta bo'lgan holatda sinusimiz o'zgaruvchan, ya'ni plus minus 1 oralig'ida o'zgarib turadi, u aniqamiz. Lekin mahrajimiz birdan juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun sinus kvadrat QR ning o'rniga uni o'rtacha qiymatini qo'yib ketamiz. O'rtacha qiymati, demak 1 taqsim 2. Shuning uchun 1 taqsim 2 RQ taqsim RQ 0 dan 2K gacha teng bo'lar ekan 1 taqsim 2 ln RQ. Albatta biz chegarani hozir biroz noto'g'ri qo'ydik. Biz hozir Q o'zgaruvchimiz Q bo'lganda edi, chegara 0 dan 2K gacha o'zgarardi. Endi bu yerda o'zgaruvchimiz RQ bo'layotganligi sababli chegaramiz ham 2K R gacha o'zgaradi, 0 dan 2K R gacha o'zgaradi. Demak 0 dan 2K R gacha deb yozar ekanmiz. Demak bu ham teng bo'lar ekan 1 taqsim 2 ln 2K R ga yoki 1 taqsim 4 ln 8 m y r kvadrat taqsim h kvadrat. Bu integralni effektiv kesim ifodasiga qo'yadigan bo'lsak biz p 4 p m alfa kvadrat r kvadrat taqsim h kvadrat y ko'paytirilgan 1 taqsim 4 ln 8 m y r kvadrat taqsim h kvadrat ifodasini olamiz. Ya'ni p m alfa kvadrat r kvadrat taqsim h'ni to'rinchisi y ln 8 my r kvadrat taqsim h kvadrat.